Assalomu alaykum qizlarjonlar. Bugun sizlar bilan lecho salatini retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Qishga olib qo'yishga, xonim, mantilar bilan yeyishga rosa zo'r ketadi. Oddiygina makaron, kartoshkalar bilan umuman вообще шикарно. Значит, bizga nima kerak bo'ladi? Hammasini vesini, nechta qancha qo'shganimni videoning tagida yozib qoldiraman. Hozir birinchi o'rinda pomidorimizni или мясорубка или blenderdan chiqarib olamiz. Mana pomidorlarimizni blender qilib oldim. Endi buni qaynab chiqqanidan keyin yarim soat ровно qaynatamiz. Пока tomatimiz qaynab turgancha bolgarskiy perets, piyozlarimizni kesib olamiz. Men bolgarskiylarni uzunroq qilib somoncha shaklda kesaman. Agar siz xohlasangiz to'rtburchak, uchburchak, любой shakl, любой kesib solsangiz bo'ladi. Men piyozni yupqa qilib to'g'rayman. Agar siz piyozni yaxshi ko'rsangiz, bu jonli katta qilib to'g'rasangiz ham bo'ladi. Zelendan men ukrop qo'shaman. Agar rayhonni yaxshi ko'rsangiz, rayhon juda ham yaxshi chiqadi. Endi petrushkani bilmayman, petrushkani to'g'risi juda ham yoqtirmayman. O'shancha qo'shmayman. Shunaqa mayda qilib kesib olamiz. Endi qizlarjonlar, piyoz bilan bolgarskiy perets, chesnoklarimizni birovga qovurib olamiz. Uzog'i bilan 5 minut. Piyozimiz sal o'lgandan keyin chesnok men melkiy qirg'ichdan chiqarib oldim. Sizlarga maslahat beraman. Biz kesgandan ko'ra shunday ezib tashlashinglar, rosa ta'm boshqacha bo'ladi. Agar yana bitta narsa achchiq qalampirlar bo'lsa, dunganskiymi yo ana zaharli achchiq qalampirlar bo'ladi-yu, bitta sovoringlar. Va shunaqa yorvoradi ta'mini. Va to'g'risi abdusiy maslahat. Endi bolgarskiy perets, buni ham birovga nomiga bitta qovurib olib, aralashtirib olamiz. Mana yarim soat qaynagandan keyin tomatlar shunday o'zgaradi, bilasizlar. Вообще boshqacha bo'lib qoladi. Endi xullas mana tomatimizga bolgarskiy peretslarimizni bilan sovuramiz. Аккуратно. Вот так. Endi bunga shakar, tuz и уксус solamiz. 20 minut qaynatamiz. Mana qizlar solgandan keyin aralashtirdim. Ko'rib turibsizlar, bolgarskiy perets bundoq ustida chiqib turibdi, suzib turibdi. Вот 20 minutdan keyin ko'rasizlar, bu уже pastga tushadi. Уже pishgandan такой значок bo'ladi. Mana qizlar 20 minut qaynagandan keyin ukropimizni solamiz. И yana 10 minut qaynatamiz ровно, и уже всё, bankalarimizga yopib tashlaymiz. Xudo xolasa. Qizlarjonlar, mana lechomiz bo'ldi, yopib tashladim. Xullas 2 kilo pomidor, 1 kilo bolgarskiydan mana 3,5 litrli bitta 650 ml banka, и mana kichkina tak kosachada qoldi. Xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi. Qishda duo qilib eslaysizlar. Hammaga rahmat. Подписаться qilishni, like, поделиться qilishni unutmaysizlar degan umiddaman. Agar video yoqqan bo'lsa, tем более o'zbek tilida yoqqan bo'lsa, yana salatlar retseptini olishimni xohlasanglar, kommentariyada yozib qoldiringlar. Juda ham xursand bo'laman. Hammaga rahmat.